Bugün mana bizni Balg'ilon sahobati Turkiyaga safarimizni reja qilib turishdi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli dindoshlarim, hurmatli xalqimiz. Bugun mana bizni Balg'ilon sahobati Turkiyaga safarimizni reja qilib turishibdi. Bular Turkiyani emas, o'z asl maqsadi jannatga safar qilib turgan. Odamlarning rizosi yoki Turkiya xalqini rizo qilaman deb, bas Robbul olamining rizosini istab turgan ajoyib bir sahobat pesha guruhimiz bilan suhbatlashib turibmiz. Azamjon aka, Alloh salomat qilsin. Va juda ham katta ishlarni qilib Turkiya halkı yordam bo'lib, chim musulmonlikni isqor qilib, ummatlikni namoyonda qilib, shu pesh qadam bo'lib turibsiz. Bizning Marg'ilonimizdan ham bir vakil bo'lib chiqib turibsiz. Alloh rozi bo'lsin. Ko'pchiligimizni oldimizda, masalan, bir mu'min musulmon qiynalib tursa, uni yaqinlariga yordam qilishlik va qolam vojib bo'lib qoladi. Shu Marg'ilon xalqimizdan siz bizga mutasaddi bo'lib bosh bo'lib chiqdingiz. Alloh rozi bo'lsin. Niyatlaringizga yetkizsin. Qalay bo'ldi o'zi? Azamjon aka? Biz kutganimizdan ham inshaalloh ziyoda bo'ldi. Marg'ilon xalqimiz juda ham bu darajada bo'lib ketadi deb o'ylamadik. Alloh hammalarning himmatlariga yarasha ajr azim ajr himmat bersin. Endi yaxshi ishlar bilasiz, bir fitnadan, yomon gaplardan xoli bo'lmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda, odamlarning gap so'zida juda ham ko'p gap so'zlar bo'ldiki, ustuvorchilar tashab olinyapti ekan. Nima qilasizlar yordam qilib, yoki uni o'rniga boshqa ish qilsalar ham bo'lmaydi, xalqimiz qiynalyapti o'zi, shunga qilsalar ham bo'lmaydi degan gap so'zlar bo'lsa ham oralar. Shunga siz munosabatingiz nima bo'ldi? Bir kayfiyatingiz tushib ketdimi yoki bir to'xtatib qo'ygingiz keldimi? Qanday holatlar bo'ldi? Bunga men e'tibor qilmadim, chunki men insonlar uchun qilmadim-da, Alloh uchun qildim. Xudo uchun bo'lganligi uchun, qarang, mashaalloh. Bunga men salom, chunki endi men har bir inson o'zini ishi bo'yicha ishlasa men ham o'zimni ishim bo'yicha bunga astoydil e'tibor qaratdim. Bir birodarimiz mana hozir shu Amerikadagi o'rtog'imiz bor Nodirbek, shetga kelib ko'p bora xizmat qilib, katta himmat qiladilar. Shu bola o'zini yonidan bilet olib tushib ketgan. Hozir o'sha joyda, o'sha jarayonda, o'sha palatkalarda oldin xizmat qilib yuribdi. Men u bilan gaplashib, hattoki kim nima olib kelsa olib ham qolmadim. Bizga zarurat bo'layotgan narsalar shularda, o'sha yerda zarur bo'layotgan narsalarni oldik. Hozir ular muhtoj qarab turibdi. Bu tashagan istuvorchilarni ham borib ko'rildi. Ha. Ular ba'zi bir eski narsalar, keyin ko'pchilik ko'chalarga tashagan degan narsa bo'ldi. Endi ba'zi bir fitnalar, har xil holatlar, mana ustozlar bilan, ulamolarimiz bilan gaplashdik. Lekin shunaqaki bir plashatkaga bu narsani tashab, ashetdan olinaveradi degan narsa ham bo'lgan ekan. Ha. Endi to'g'risida bitta o'zimiz Alloh saqlasin, bitta avariya bo'lib yozib, boshimizga o'zimizga bir kichkina bir musibat kelib qolsa, o'zimiz to'g'risi nastroyka qilolmay qolamiz. O'g'illarmay qolamiz. Endi shuncha sinov, shuncha hozir mana talofatni ustida ular ham hozir unaqa qilib ishitgaga ilmda teradigan holatda bo'lmaganda, o'shani ichida kirib olishyapti. Qaraqa men ko'rdim. Endi bularga umuman xafa bo'lmaysiz, chunki bizning xalqimiz bo'lsa berolmaydi. Shu bor bo'lib turib qilyotganlar ko'rolmaydigan ham bir ba'zi shunaqa odamlar bor-da. Endi bularga shu endi odamlarning gapidan kelib chiqib qadirdonlar, agar bularning rizosi odamlarning rizosi bo'lganda yoki shunaqa 3 ta 4 ta gapirayotgan odamlarning rizosi bo'lganda xavotir olmanglar, to'xtatib qo'yardik. Odamlar sizlarni rozi qilamiz deb to'xtatib qo'yardik. Endi bu jamoaning asl maqsadi Xudoning roziligi. Bu Turkiyaga bo'ladimi, yetim yesirlarga bo'ladimi, bevasini yo'qotganlarga, boquvchisini yo'qotganlarga bo'ladimi? Nima bo'lmasin, Xudoning rizoligini ko'zlab turishadi. Shuning uchun maqsad to'xtamaydi. Mana sovuq bo'lmasin, Turkiya safarga mana furalarimiz tayyor turibdi. Albatta bu ham xalqimizning duolari, xalqimizning himmati bilan bo'ldi. O'sha omonatlarga ehtiyot qilgan holda o'zimiz ketyapmiz-da. Samolyot uchib qo'ysak bo'lardi. O'shani qilmadik, shu birga borib egalariga yetkazish inshaalloh. Qarangki, bu yaxshi yo'lda, Allohning rizoligi yo'lida bo'lganligi uchun mana ko'p shunaqa guruhlar ko'p, lekin yana ham xolislar, masalan bizning Malg'ilon sahovati bilan Samarqand vakilligi Hasana jamoasi bilan birga safar qilishyapti ekan, birga yurishyapti ekan safarga. Alloh rozi bo'lsin.
Allah yolunda bu geldik için bana ahir geçe bir kabul yaptınız. İnşallah o joydagi holatlarda bazı bir şu noshkur insanlar için bizge teşebbüriyken şerigimiz var. Allah nasip ise borsak her bir teşebbüriyken insanlar verilirkenleri ve o şekilde bir kursan şerilerdi. Bo'layotgan jarayonlarni inshaalloh shu taqdim qilib turamiz qo'limizdan kelganicha. Inshaalloh. Bu riyoz shu emas. Hali bunga ham ko'p gap so'zlar bo'lishi mumkin-da. Bizning maqsadimiz shu. Butun yer shari Azamjon aka, masalan, men sizning sahovatingizni misol qilib turib aytaman. Yer yuzi Marlon sahovati riyoz uchun desin. Robbul olamin sizning maqsadingizni biladi-ku. Yaxshi bo'lsa bizga o'sha bütün yer yüzü maqtasın, lekin ayoz bile unda emas, nega maqsadi shata bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo yomonsa, bundan yomon yo'q. Chunki qalbimizga Alloh taolo bilan yetkazishda davom etaverasiz. Biz kuzatishda davom etamiz inshaalloh. Keyin men xalqimga aytardimki, shunaqangi yurtdoshlarimizga, bunaqangi narsa, fitna narsalarni o'zimizni sharmanda qiladigan, dinimizga putur yetadigan narsalarni tarqatishdi. Osa mazza qilib tarqatishdi. İltimos qilardimki, mana shunday sahobat ham mana chiqib ketayotgandi. Hali u yerda ham shunday ishlarni qilishadi. Shuni ham meni tarqatib qo'yinglar. Bunga ham o'sha xizmatlaring ketadi, bunga ham o'sha xizmat ketadi. Zero odamlar ko'rsin. Bunaqangi narsa tarqatishmayapti-da. Yomon narsa bo'lsa o'zimizni sharmanda qilyapmiz. Qalbdolik. Qalb shunday bo'lib qolgan. İltimos qilaman, shuni tarqatinglar, ajr olinglar, ko'pchilik ko'rsin. Alloh rozi bo'lsin. Buni gapirayotgan, sizni gapirayotgan odam, biz gapirayotgan odamlar bu ustozimiz aytdilar. Ularga indamayin dedilar. Ular sizi yaxshi ko'rar ekan dedilar. Men hayron bo'ldim. Meni yaxshi ko'rsa ular yomonlar orqamizdan g'ibat qilib, har xil fitnalar qilyapti. Ha, u sizni gunohingizni olyapti. Siz Alloh uchun bo'lsa, bo'ldi, siz ularga e'tibor bermang deganlar uchun men Alloh uchun qildim. Inshaalloh, mayli. Demak, buni ham foydasi bor ekan. Kim nima desa deyorsan, xullas, biz gapimiz masalan ikkita bo'ldi mana. Yaxshi yo'lda taqvo qilaman deganlar ham gazini bosinglar. Fitna qilaman deganlar ham gazini bosinglar. Maqsad lekin o'sha. Allah salamet. Sazmanla yolga çıkışarken biz yine yolda kadir kılamız, kursatamız. İnşaallah kogan derselerde Türkiye'den doğrudan doğru kursatı barışardı. Yürüyeceğiz bana Azamcan Eke. Biz bayrağı belerle kötüleyin. Türkiye elimizde bizim Marg'ilondan, alal kusus Uzbekistan halkından salam ediyoruz. Bayrağımızı belerle kötüleyin ki dünya kursun. Zira bizi zahram, bizi Adalet Partiyası'nın kimi, Uzbekistan bayrağını bırakın. Muhammed Rıza'lık bayrağını belerle kötüleyin. Allah sizga bardavom bo'lsin. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yo'llaringizda tushib yuring inshaalloh.